Assalomu alaykum, aziz, hurmatli obunachilar. Mana biz sotuvlarni amalga oshirayotgan Vohidjon tomondamiz. Bugungi hisob tushuntirish ishlari bilan band. Hozir ozgina qisqacha tushuntirib bo'lgandan keyin Pop tumani, Namangan viloyati Pop tumani eng ko'p bizni chempion lider mijozlarimiz Pop tumanidan eng ko'p xarid qilishadigan va minish bo'yicha ham eng asrab minish va yaxshi qarash bo'yicha ham Pop tumaniga yetadigani yo'q. Hozir bizdan olib ketgandan keyin buni yana наворот qiladi bular. Hamma joyga rezinkalar o'rnatadi, шумка qiladi. Xullas, biz o'zimiz tanimaydigan darajaga olib kelishadi. Xudo xohlasa, mana akalarimizga Vohidjon. Assalomu alaykum, aziz aka ukalar, yurtdoshlar. Xudo xohlasa, mana trenddagi chempion motorimiz, mana oldi ko'rinishlari, mana o'sha trenddagi 5640 modelimiz, мокрый rangdagi. Ma'lumotlari: 2000 mya motor, 70 lik akkumulyatordan 6 ta jihozlangan, bitta zaryad bilan 50-60 km masofani bemalol bosib o'tadigan chempion motorimiz. Orqasi to'plam Merskidan qo'yilgan va mana bunday, mana запаска balonlari, kaskalari, oldi лобовой, magnitofon va mana bunday nikel боковой lar bilan jihozlangan. Mana tabloda zaryadlarini, kilometrlarni, tezliklarni ko'rsatadigan super motorimiz. Xudo xohlasa, akamiz mana nasib qilsin. Mana akamiz, aka, pulingizdan baraka topaylikmi? Qulluq bo'lsin. Yaxshi kunlarga mining. Ismingiz nima edi? Ne'matjon akamga qulluq bo'lsin. Yaxshi kunlarga mazza qilib mining, aka. Bu aka mana o'tgan yili mingan, akam olib keldi. Xudo xohlasa, zo'r dedi. Hamma joyda ko'rdik. Chuz, puz, narxni birinchi o'rinda narx-navo, ikkinchi o'rinda sifati zo'r bo'ldi dedi. Mana u choda aytib bilganlar bor. Sharshara aka. Sharshara подъём ga mana shu Grand Motors firmasidagi tegishli motorni xarid qilgan. Bola chaqamni hammasini bosib cho'takdan sharsharaga chiqdim deyapti. Bemalol tortib ketdi. O'shaning uchun tavsiya qilib olib keldim dedi. Haqiqatdan miga motorlari zo'r. Balonlari, uchov balon ham 12 500 lik, запаска ni запаска ham 12 500 lik bo'ladi. Mana polik, molik, наворот lar hammani qo'yib qo'ydik. Kecha, xudo xohlasa, osha aka. O'taveramiz yoppa mana asli beri tayyorlab. Nechinchi yillar, aka? Osh. Osh nechinchi yillarga? 81-yillar поддержка da bo'ladi mana. Poplik, poplik 81-yillar. Osh, o kechki osh. Oshdagi sho'rva ham bo'laveradi kerak bo'lsa. Motor zo'r bo'lsa bo'ldi-da. Ana легендарный Shopir aka, Ilhom aka bilan mana hamma shu yerda. Samadjon aka, mana ukaxonlar, mana Gollandiya ham olib qo'yamiz. Bu yerda klientlarimiz, mana Ozodbek shogirdimiz savdo qilyapti, xudo xohlasa. Kelaverasizlar, kutib qolamiz. Kimga mana shu sifatli mahsulotlar kerak bo'lsa, Golland do'konimizga kutib qolamiz. Hammalaringni omadlaring bersin, aka ukalar. Xudo xohlasa, tinch bo'lasizlar.